Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar, har doimgidek barchalaringizga sog'lik salomatlik tilagan holda videolarimizni davom ettiramiz. Videoda ko'rib turganingizdek, g'alla sitka sotiladi. Albatta, kamchiligi yo'q deyilyapti. Noldan terilgan narxadek. Narxiga keladigan bo'lsak, 30 million deyilyapti. Albatta, kami bor. Telefon nomerlarini ekranda qoldiryapmiz. Telefon orqali bog'lanib, kelib ko'rib savdo qilsangiz bo'ladi. Ilya Rus kanalidan ko'rib telefon qilyapman yoki keldim desangiz, ancha kelishtirib beradi xudo xolasi. Bu yerda yana tilichkamiz ham bor. Uni ham kamchiligi yo'q. Ramalarga suverka tegmagan. Balonlar o'rta holda turibdi. Narxi 14 million deyilyapti. Kami bor. Manzil Samarqand viloyati Nurobod tumani, Nurbuloq shaharchasida. Telefon orqali bog'lanib, to'g'ri kelsangiz bo'ladi. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.